Toshkentda 11 sınıf o'quvchisi maktab oshxonasida demovushka tutatdi. Holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv boshlandi. Qayd etilishicha, mazkur holat Toshkent shahar maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi ishchi guruhi tomonidan o'rganildi. Unga ko'ra 2023 yil 14-dekabr kuni soat 10:15larda Yunusobod tumanining 97-sonli umumta'lim maktabining oshxonasida 11A sinf o'quvchisi tanaffus vaqtida yonida bo'lgan demovushka nomli qo'lbola yasalgan kuchli tutun chiqaruvchi moddani tutatganligi aniqlangan. Bu hodisani shu maktabning 9B sinf o'quvchisi o'zining uyali telefon orqali video tasvirga olgan va ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylashtirgan hamda tarqatgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilayotganligi ma'lum qilindi.